Hello bolalar, sizlar bilan Nagado Gaming kanali. Xo'sh, bugun biz yana tekin keysdan UC chiqarishga harakat qilamiz bolalar. Promokod degan joyga bosib, mana shu promokodimizni kirgizamiz mana. Olamiz buni. Tak. Mana bu yerda mana 0 ta turibdi bolalar. 0 ta ochsak, 0 taga ochsak bo'ladi. 87 talik keysi. Sizlar ham shunaqa keysni qaydan olamiz desanglar, sizlarga o'zi Telegram kanalimni tavsiya beraman. Bu yerda har kuni promokodlar tarqatiladi. Har kuni 15 ta, 20 ta, 25 tagacha promokodlar tarqatiladi bolalar. O'tib olishinglarni maslahat beraman. Konkurslarda shuni ezsanglar, mana уже qatnashdinglar. Shartlarini bajarib, mana tekin promokodlar ham tashlayman. Har xil birinchi kommentga promo ham tashlayman. Hamma o'yinlar bo'ladi bolalar. Muhimi halol bolalar, yutib olsanglar albatta yutug'inglar tashlab beriladi. O'shaning uchun o'tib olinglar, ссылкасini kommentariyada qoldiraman. Lobbilar ham bo'ladi bolalar. Xullas, o'zinglar xohlagan hamma o'yinlar bo'ladi. Xo'p, bizning YouTube kanalimiz ham уже bu oy ichi biza ikkani maqsad qilib qo'yganmiz. Sizlarni поддержка nglar bilan Xudo xohlasa 2K ham bo'lamiz bolalar. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Shunaqa mana shunaqa go go deb turib har xil komment yozgan odamlarga, shunaqa ko'proq komment yozgan odamlarga men o'zim bir haftada bir marta o'zim aktiv bo'lgan odamlarga YouTube'da aktiv bo'lgan odamlarga promokod beraman bolalar, o'zim tanlab beraman. Albatta hammasi halol bo'ladi bolalar. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, aktiv bo'linglar bolalar. Opang kelsa boshlaymiz unda. Nima voy, tushmashi. Axoye. Бля, 483 tushardi, ishoninglar. 23 berdi. Бля, tushganda бля пиздец bo'lardi bola. Shok bo'lib ketardi. Ну mayli. Xo'sh, 24lik keysimizni, a 24likka bitta yetmaydi. 23 ochaymi? Yo'q, yo'q. Unda bitta topaylik bolalar, biza. Sapyor o'ynab bitta topib turib. Xo'sh, xo'sh. Mana bu, mana bu. Bo'ladi. Yetadi bolalar. 24 ta bo'ldi. Endi biza o'zim yaxshi ko'rgan endi nima desa bo'ladi. Sal o'zi omadliroq keys bor. O'sha keysni ochamiz mana tovuq. Gaz bolalar. Ko'proq mana shu keysda omadim keladi deb boru chichib yubordi. Xuyo narsa tushdi bolalar. 6. 6. Crashda ko'taramiz. Давай endi crash uyaltirmasa bo'ldi. Yeah, 10%. Crash uyaltirmasa bo'ldi. Bir 30 ga uchib ber, бля, danga. 30 ga emas, bir 150 gami? Uchib bersa пиздец o'lardi-da deb turganimizda bolalar пиздец qildi. 5 bor ekan, sapyor o'ynab yuboramizmi bolalar? Atak sapyorni пиздец man hazillashdim. Серьезно hazillashibman. Endi o'xshaydi, qarab turinglar. Xo'p, ishchala. Gaz, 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 gaz. Voy apani tug'ani ko'ring. Бля, omad kelmayapti bolalar. Чё-то не то bolalar. Axoyet. Ana bolalar, omad bizdan, omad bizga yuzimizga qarab turib нахуй dedi. 0.71. Nechiga, nechiga? Dangal. 1,20 ga qilamiz. 11 ga qilaylik. Gaz 60. Иди нахуй, dedi bu drop. Xuy UC chiqarasan. Ana bolalar, open case'imiz ham tugadi. Xullas hammasi, xullas Telegramga o'tinglar, bolalar, sizlarga tekin promokod beraman. Sizlar UC chiqarib olishinglar mumkin, bolalar. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Hammanglarga rahmat. Sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi.